Assalomu alaykum. Bir necha yil ilgari bir musulmon yigit London shahriga ko'chib keladi. U har kuni bir vaqtda ishga ketayotganda Allohning qudrati bilan har safar o'sha haydovchi va xuddi o'sha avtobusga minar edi. Bir kuni u avtobusga chiqib yo'l kira haqqini to'lab o'tiradi. Qarasa haydovchi qaytdimini 20 funt ko'p berib yuboradi. Musulmon yigit esa qo'lidagi ortiqcha pulni qaytarib berishni o'ylaydi. Chunki uning haqqi emas edi. So'ngra o'ziga o'zi debdi. Aslida bu pullarni bermasam ham bo'lar edi. Shundoq ham avtobuslar shirkati juda ham katta daromad oladi. Bu 20 funt bilan ko'payib qolmaydi. Yaxshisi bu pullarni o'zimga olib qolaman. Allohning menga bergan hadiyasi deyman, jim ketaman. U shunday xayollar bilan o'z bekatiga yetib keldi. Avtobus to'xtadi. Ammo tushishdan avval musulmon yigit haydovchiga qo'lini cho'zib, 20 futni qaytarib berdi va dedi: "Marhamat oling. Bu menga oladigan haqqni ziyodasini berib yuborgan ekansiz." Haydovchi bu pullarni olar ekan tabassum qilib so'radi: "Siz shu tumanga yangi kelgan musulmonmisiz? Men anchadan beri masjidingizga borib, islom dini bilan tanishmoqchi edim. Men sizdagi musulmonlikni belgilarini ko'rish uchun atayin bergan edim." Musulmon yigit avtobusdan tushar ekan ich-ichidan qaltirab, oyoqlari madorsiz holda tek turib qolardi. O'zini qanchalik zaif ekanligini tushunar edi. Oyoqlari chalkashib, hatto yiqilib ketay edi. So'ngra osmonga qarab yig'lab duo qildi: "Ey Allohim, ozgina qolganda islomni 20 funtga sotib yuborardim" deb. "O'zing meni kechir. Albatta sen mehribon va rahimdil zotsan."